assalomu alaykum birodarlar istig'forning befarzandlikka bi davosi haqida bir qiziqarli ma'lumot topdim sizlar bilan baham ko'rmoqchiman zikr ahlidan so'rang kitobining birinchisidan o'ttiz birinchi savol mana bir birodarimiz savol so'rayaptilar men bir necha yildan beri oilaliman lekin farzandimiz yo'q bir kuni bir tanishim kelib men bir olim odamdan eshitdim agar ikkovlaringiz yuz ming martadan istig'for aytsangiz farzandli bo'lasizlar dedi agar shunday bo'lsa uning shartlari qanday bo'ladi javob uchun oldindan rahmat جواب بسم الله الرحمن الرحيم alloh subhanahuva taolo har bir bandaga qo'sha qo'sha farzandlarni ato etgan bo'lsin jumladan ushbu savolni yo'llagan muxlisimizning oilalariga ham robbil olamin yaxshi yaxshi farzandlarni ato etib o'sha farzandlarni bu oilaning a'zolariga ko'z qorachig'i bo'lishini nasib etgan bo'lsin albatta befarzand odam turli yo'llar bilan farzand topishning payida bo'ladi alloh taologa iltijo qiladi mutaxassislarga murojaat etadi farzand ko'rmaslikning sabablari erdagi yoki xotindagi ma'lum bir bemorlik xastalik kamchilik bo'lishi mumkin buni tibbiy yo'llar bilan muolaja qilishga harakat qilish lozim bo'ladi lekin asosiy tilak asosiy istak alloh subhanahu va taoloning o'zidan bu narsani so'rash bo'ladi alloh taolodan farzand so'rashning alloh taologa iltijo qilishning yo'llaridan biri robbil alaminga istig'for aytish astag'firulloh yoki astag'firullohal aliyul -al -al azim allazi la ilaha illahu atubu ilayhi so'zlarini ko'p marta ixlos bilan allohdan farzand so'rash niyatida takrorlashdir mana bu yerda demak o'sha maslahat bergan odam bir olimdan eshitganiday yuz ming marta aytishni tavsiya qilibdi bu bir tajribadan kelib chiqqan narsa yuz ming martadan ko'p bo'ladimi oz bo'ladimi lekin ixlos bilan qilinsa shu niyat bilan qilinsa shoyatki alloh taolo bandaning iltijosini tinglasa duosini ijobat qilsa so'ragan narsasini bersa qur'oni karimda alloh subhanahu va taolo ala, nuh alayhissalomning tilidan u zot o'z qavmiga istig'for aytishini va istig'forning foydalarini bayon qiluvchi oyat karimani nozil qilgan nuh alayhissalom bas o'z robbingizga istig'for ayting albatta u gunohlarni ko'plab mag'firat qiluvchidir dedim nuh surasi o'ninchi oyat nuh alayhissalom bu gaplarni aytadilar da keyin istig'forning foydalarini aytadilar u zot osmondan ustingizga ketma ket baraka yomg'irini yuboradir va sizga molu mulk va bola chaqa ila madad beradir nuq surasi o'n birinchi o'n ikkinchi oyatlar shu yerda farzandning ko'payishiga ham alloh taologa istig'for aytish foyda berishi aytilgan shuning uchun ham hasan basriy rahmatullohu alayhining huzuriga ge kishilar kelib turli narsalardan kimdir yomg'ir yog'may qo'yganidan kimdir kambag'allik tarqalganidan kimdir befarzandlikdan va boshqa narsalardan shikoyat qilishganida u zot ularga istig'for ayting deganlar odamlar hammaga istig'for ayting deyapsiz bu qanaqa bo'ldi deyishganida mana shu oyatlarni o'qib berganlar haqiqatdan istig'forning foydasi nihoyatda ko'p ana shu foydalardan biri farzand talabidagi kishilar niyat bilan istig'forni ko'p aytsalar shoyatki alloh taolo ushbu oyati karimaning ma'nosidan kelib chiqib o'sha befarzand birodarlarga singillarimizga ham farzandlarni ato etsa allohim barcha befarzand birodarlarimizga singillarimizga o'zingning g'ayb xazinangdan qo'sha qo'sha farzandlarni ato qilgin ularning ko'zini quvonchga to'ldirgin qalbini ko'ksini farzand to'ldirgin murod maqsadlariga erishtirgin vallohu alam